Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Malibu 1 so'rag'an obunachilarimiz uchun 2012-yilda ishlab chiqarilgan Malibu 1 mashinamiz Amerikanskiy Zborga medechnik kraskalari bor. Ustalarda ko'rsatib tekshirib olaverasizlar. Krelida, kapotunda ularning medechnik kraskalari bor. Buni ham biz sizlarga pulini ham normal narxda qo'yib beramiz, kraskasi bo'lgani uchun. Lekin mashinamizda udar yo'q. Ustalarda ko'rsatib xarid qilaverasizlar. Mashinamizning narxına keladigan bo'lsak, mashinamizning narxi 130 million so'm, ustunda kelishib savdolashib olaverasizlar. Salon qismini ham bir qator ko'rsataman. Mashinamiz 360 ming kilometr yurib turibdi. Ko'raverasizlar. 364 ming kilometr yurib turibdi. Mexanik korobka mashinamiz. Pokoleniya metallari bor ekan mashinamizda. Bilaverasizlar, ish kirimda krask ketmasa bor. Hammangizni baraka haftada kutamiz.